O'zbekiston milliy jamoasi va So'g'diyon o'rtasidagi nazorat bahsi davom etadi. Aziz Turg'unboyev jarima maydonchasida ajoyib harakat qildi va raqib darvozasiga to'p kiritmoqda. Uchrashuvda hisob ochildi. 1-0. Milliy jamoa vakillaridan navbatdagi hujum. Hojimat Erkinov to'pni egallab oldi, oldinga bormoqda. İki himoyachini chalg'itdi, zarba. 2-0. Hojimat Erkinov AGMK jamoasining hujumkor yosh futbolchisi milliy jamoa safida ham o'zini ko'rsatmoqda va raqib darvozasiga to'p kiritdi. Golni takroran tomosha qilamiz. Mukammal ijro. 2-0. Tanishing, Hojimat Erkinov. O'zbekiston milliy jamoasi va So'g'diyon o'rtasidagi nazorat uchrashuvi davom etadi. 2-bo'lim. Davom etmoqda. Milliy jamoadan hujum, yaxshi imkoniyat. Oybek Bozorov to'pni darvozaga aniq yo'lladi va hisobni 3-0 ko'rinishiga keltirib qo'ydi. Temurxo'ja Abduxoliqovdan assist. Navbatdagi hujum. So'g'diyon vakillari himoyada xatoga yo'l qo'yishdi va bundan Nasaf jamoasining yosh yarim himoyachisi Oybek Bozorov unumli foydalandi. Standart vaziyat. Shohruz Norxonov bosh bilan to'pni darvozaga aniq yo'lladi. So'g'diyonadan navbatdagi hujum. Daniel Nasriddinov zarba yo'lladi. Anchagina kuchli zarba va to'p darvoza to'rida. Hisob qisqardi. Daniel Nasriddinovdan chiroyli gol ko'rdik. O'zbekiston milliy jamoasidan navbatdagi hujum. Sanjar Qodirqulov zarba yo'lladi va hisobni 5-2 ko'rinishiga keltirib qo'ydi.